Dastlabki sinov muddati kimlarga qo'llanilmaydi? Homilador 3 yoshga to'lmagan bolasi bor ayollar, o'rta maxsus, kasb-hunar ta'limi muassasalari va oliy o'quv yurtlarini tamomlagan o'quvchi va talabalar 3 yil ichida birinchi bor ishga kirganda dastlabki sinov belgilanmaydi. Yana bir ma'lumot, dastlabki sinovni o'tash haqida mehnat shartnomasida shartlashilgan bo'lishi lozim. Bunday shartlashuv bo'lmagan taqdirda xodim dastlabki sinovsiz ishga qabul qilingan deb hisoblanadi.